yashirilgan haqiqat Munira va Javlon 7 yildan beri turmush qurib yashardi. Ular hamma ko'rganida baxtli ko'rinardi. Quda anda, qo'ni qo'shni ham mana, ideal oila deb qoyil qolardi. Lekin hech kim bilmasdi, bu baxt o'rtada qanday sinovlar yashirinligini. Javlon tong saharda ishga ketardi, u qurilishda ishlardi. Oilasiga ko'proq pul topish uchun kechgacha ishlab qaytardi. Munira esa uyda yolg'iz qolganida ko'pincha zerikardi va bir kuni u Telegramdagi eski tanishi Sardorni yana ko'rib qoldi. Sardor shirin gapirardi, har kuni yozardi, senga o'xshagan ayol baxtga loyiq derdi. Avvaliga Munira e'tibor bermadi, lekin asta-sekin bu gaplar unga yoqa boshladi. Bir kuni Javlon ish bilan Qashqadaryoga ketdi. O'sha kuni Sardor uchrashaylik deb yozdi. Munira uzoq o'yladi, lekin baribir yo'l qo'ydi. Ular uchrashdi. O'sha payt Munira qilayotgan ishining oqibatini o'ylamadi. Ammo ertasi kuni hammasi ochildi. Javlonning ukasi Muniraga o'xshagan ayolni bir erkak bilan ko'rib qolgan edi. U darhol Javlonga aytdi. Javlon qaytib kelgach, Muniradan hammasini so'radi. Munira ko'z yosh to'kib hammasini tan oldi. Javlon jim qoldi. Qanchalik og'ir bo'lmasin, u oila uchun, farzandlar uchun sabr qildi. Lekin shu kundan keyin ularning munosabati avvalgidek bo'lmadi. Ishonch yo'qolgan edi. Bir kuni Javlon shunday dedi: "Men seni kechiraman, Munira, lekin unutolmayman. Endi hayotimiz ikki xil yo'lga bo'linadi. Sen nima tanlaysan? Oilamizni tiklaysanmi yoki butunlay ketasanmi?" Munira uzoq o'yladi. Sardor hech qayerga yo'qolgan, beparvo odam bo'lib chiqdi. Munira oilasini yo'qotishni istamadi. Qaror qildi, men oila uchun kurashaman. Shu kundan boshlab u hamma tarmoqlarni o'chirib tashladi. O'zini butunlay oilaga bag'ishladi. Javlon ham asta-sekin eridi. Bir necha oy o'tgach, ularning munosabati qayta tiklana boshladi. Ammo Munira bitta narsani hayot davomida unutmaydigan bo'ldi: ishonch bir marta sinadi. Qayta tiklash uchun butun umr kerak. Yaralangan ishonchi Munira o'zini o'zgartirishga, oilasini saqlab qolishga bel bog'laganidan keyin hayot asta-sekin joyiga tushayotgandek bo'ldi. Lekin bu faqat tashqaridan shunday tuyulardi. Javlon avvalgidek yumshoq, mehribon bo'lishga harakat qilar, lekin ba'zi kunlari ichida nimadir uni ezib qo'yardi. Muniraning qilgan xatosi uni go'yo ichidan yirtib tashlagandek bo'lardi. U baribir sevar edi, lekin ishonch o'sha ishonch qaytmayotgandi. Bir kuni kechqurun Javlon ko'chadan qaytarkan, deraza yonida o'tirgan Munirani ko'rdi. U telefonini qo'lida ushlab, uzoq o'yga tolgan edi. Javlonning ko'ngli yana g'ash bo'ldi. "Kim bilan gaplashyapsan?" deb so'radi. Javlon ohista, lekin shubha bilan Munira beixtiyor cho'chib ketdi. "Hech kim, onam yozdi." Javlon chuqur xo'rsindi. U aslida ishonmasdi, shunchaki yana janjal chiqarmoqchi emasdi. Shu payt telefon jiringladi. Munira qaradi, haqiqatdan ham onasi edi. Javlon buni ko'rib, ichidan o'ziga tan olmay bo'lsa-da, biroz yengilladi. Ammo shubha baribir uning ichini kemirardi. Muniraning sinovi kunlarning birida Sardor yana yozdi: "Qalaysan? Bir marta ko'rishsak bo'ladimi?" Muniraning yuragi tez ura boshladi. Bir vaqtlar unga yoqib ketgan o'sha shirin gaplar endi undan jirkanch tuyuldi. U darhol javob yozdi: "Menga boshqa yozma, oilamni tiklamoqchiman." Sardor kulib javob berdi: "Oila? Sen kechagi odamga qaytyapsanmi? U seni hech qachon kechirmaydi." Bu so'zlar Munirani larzaga soldi. U chuqur nafas oldi va Sardorni butunlay blokladi. U shu kuni Javlonga hammasini aytmoqchi bo'ldi, lekin qo'rqdi. Yana ishonchini yo'qotsam-chi degan fikr uni to'xtatdi. Javlonning qarori bir necha kun o'tgach, Javlon do'stlari bilan uchrashib, uzoq suhbatlashib keldi. Uyga kirganida Munira ovqat tayyorlayotgan edi. Javlon bir oz jim turdi, so'ng past ovozda dedi: "Munira, men senga aytmoqchi bo'lgan gap bor." Munira qo'lidagi qoshiqni qo'yib, yuragi gupillab Javlonga qaradi. Javlon davom etdi: "Men seni sevaman, lekin men ham odamman, og'iryapman. O'sha voqea ikkovimizga ham saboq bo'ldi.
Agar biz davom etmoqchi bo'lsak, bir narsani qilishimiz kerak. Muniraning ovozi titradi. Nimani? Javlon chuqur nafas oldi. Biz maslahatga boramiz. Munira hayron bo'ldi. Maslahatga? Psixologiya demoqchisanmi? Javlon bosh irg'adi. Ha, bu bizni sindirmaydi. Aksincha tuzatadi. Agar sen ham rozi bo'lsang. Muniraning ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi. U boshini egib dedi, agar oilamizni saqlab qolsa, men ham tayyorman. Va nihoyat yo'lning davomida ular birgalikda psixologga bora boshlashdi. Har bir uchrashuv ularni asta-sekin yaqinlashtirdi. Javlon ichidagi og'riqlarni asta-sekin bo'shatdi. Munira o'zini kechirishni, xatosini qabul qilishni o'rgandi. Bir yil o'tib, ular yana baxtli oila bo'lishdi, lekin bu safar yanada mustahkam, haqiqiy sinovlardan o'tgan oila edi. Munira ko'p marta o'sha kechani eslab koyinardi. Ammo u endi bilardi, xiyonat odamni yemirib tashlaydi, lekin chin muhabbat insonni qayta tiriltirishi mumkin.